Yaxshilab, man o'ng tomonlar. Блин. Salafanli suv bilan. Oy, qanday yaxshi ya. Dam olish ichida dam olish. Qanday? Dam olish ichida dam olish. Dam olishdan ketib yana dam olish, uchib ketish. Daydi kelinim deydilar, adajon. Daydi kelin. Daydi kelin. Ya Zakiya. Zakiyani yoshligimga o'xshatadilar shunda. Oltinchi sinf Shahrisabzkiy varianti. Shahrisabzkiy variant deb qo'yadilar. Oltinchi sinf. Oltinchi sinf paytim xuddi shunaqa bo'lgan ekan. Sochim mana shunaqa yig'ib olardim. A, зайчик? O'sha rasm bilan mana bundoq qo'yish kerak. Yonma Rasmni yon. Yonma yon qo'yish kerak. Man ko'ruvdim, o'sha rasm qayerda, o'sha rasm? Фиолетовый yubkachada, kalta фиолетовый bunday bantikcha. Ha, o'sha oltinchi sinf. Kopiya. Mana shunday Kopiya. yonma yon рядышком qo'yish kerak.